Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli obunachilar, My House'ni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Yunusobod tumani Islomobodda joylashgan 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 4 ta xona, 4 ta sanuzildan iborat. Haytek stilda qurilgan uy mana. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli chiqqan. Bu hovlida kattagina joy, zelenoy zonaga ajratilgan. Podvalga hovli tarafdan ham va uy ichidan ham tushsa bo'ladi. Bu joyda darvozaxona navest tegida 3 ta mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. Hovlida yozgi kuxna joylashgan va kuxnaga kirish uchun alohida eshik qoldirilgan. Remontning oxirgi etaplari ketyapti, bir hafta 10 kunlik ishi bor. Shunday bo'lsa ham video obzor qilishga qaror qildik. Bu mana uy ichiga kirib kelishimiz bilan xol. Birinchi qavatda oshxona, sanuzel va zal joylashgan. Bu yerda ozgina narsalar bor, ahamiyat bermaysizlar. Demak, bu joyda oshxona joylashgan. Razmeri 8x4.5. Hol tarafdan ko'rsatgandek eshik qoldirilgan yozgi kuxnaga do'sti bo'lish uchun. Patalokka balandligi 3 metr 30 santimetrni tashkil qiladi. Bu joyda birinchi qavat uchun hojatxona. Joyda zal joylashgan. Zal razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 40 kvadrat metr. Demak, birinchi qavatda xol, oshxona, sanuzel va zal bo'ldi. Endi uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan va har bitta yotoqxonaning ichida o'zini sanuzel va garderob uchun mo'ljallangan xonasi bor. İkinci qavatga ko'tarilganda o'ng tarafdagi xonaga kiramiz. Joyda yana bitta spalniya komnata. Bu xonadan balkonga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Thank you.
Ve ikinci kavattaki üçüncü spalya komutu. Bu xonada ham alohida garderob uchun mo'ljallangan joy ve sanuzel mavjud. Demek ikinci kavatta üçte yatakhane, üçte sanuzel ve üçte garderob uchun mo'ljallangan joy bo'ldi. Endi uyning polvon qismiga o'tamiz. Uyidagi butunlay podvol, yaxlit bitta xona. Podvolni bitta burchagida katilni uchun joy ajratilgan. Dvukontrolniy kotel, boiler, avtomatikalari alohida-alohida qilingan va nasoslar. Va bu uyning podvol qismidan hovliga chiqsa bo'ladigan joy bor. Demak, bu joy Yunusobod tumani Islomobodda joylashgan 300 maydonga ega bo'lgan uy-joy Hightech stilda qurilgan. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr, 3ta uvrimli, 4ta xona va 4ta sanuzeli bor. Narxini opisaniga yozib qo'yaman, qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.